از دوست داره از وطن داشتار سیز یه شهر نکایس مختصه باشیز نکتی نظر بز بر نخود اوچه باشیمز بو کمی من استریم داره این پایتا فیسبوک استریم و بگنگی میخمانمز بود بیلدینگ بویچه مرکزی آسیو چیمپیونه آسیو چیمپیونه و جهان چیمپیونه مخیر بلدینگ السلام علیکم مخیر السلام علیکم گرچه من اقسما رحمت نسیم سیز بلن استریم خلشمون تکلیف خلشگرده Мені бір нәрсе әйрәтке салды, яғни сізіне, сіз әкіміздегі бір мәліметтен әйрәтке салды. Бұл спортшымыз, оны тіліміз, яғни соф өзбек тілінде тұлып кәпілші олады. Дейшкенде мен әйрәтке түшінді. Қанақ-қыдай Михаил өзбек тілі кәпілші олады. Тұр, өзбек тілі біләдіген русский заборлар көп юртымызда, лекен соф оны тілімізді кәпіләдігенлері мәлімше. Мен шақсан бүгінгі стримімізді беймадан шоу-шуны стрим деп айта олама. Чүнкі ойлайман ке бүгінгі стрим туылып өзбек тілі болтар. Худа қалыса, енді қолын көйгенше. Мәні ісбаты аздар, көріп тұрғызлар. Мәні ісбаты Миша деп атеймесі. Демек, бұл лақабыңыз нәксан алады. Лақабымаз, өз сәкрашуын болады. Йо, білама, әкеген көпчілік Өзінің оң білін аташың істейді, кемдер ұша қыстарына формасында. Қайсы бір елғалы көпірді, Михаил, елге Миша? Миша? Миша, сәң кетті. Келің, мен сабаларын бошашын олдың. Алла қачан бошыланды, стримімізге елден әйткен комментарийлер. Чикагодан сізге Жасыр Михайдары, салам елден оқта. Фарос Расулов, салам қайырлы кеш, Санкт-Петербургтан дым оқта. Стримге олмады, ер болса дым оқта, достан. Haydarov, Asif Saadat sizga salom yo'llamoqda. Atxam, bu kishi kimdi? Tanishtirishimizni so'rashdi. Yana bir marta eslatib o'taman, bodybuilding bo'yicha, demak, Markaziy Osiyo chempioni, Osiyo chempioni hamda jahon chempioni Mixail. Qoyilda bo'lsa Iskandar, menimcha o'sha til bilishingiz ko'pchilikni qoyil qoldiribdi. Turkiyadan sizga Madina Obidova salom yo'llamoqda. Turkiyada bo'lganmisiz? Yo'q. Yo'q. Qaysi davlatlarda bo'lgansiz? Hindistonda bo'lganman, Tailandda bo'lganman, Qozog'istonda bo'lganman i Butanda bo'lganman. Endi xudo xolasa endi yana Koreyani ham ko'rib kelamiz. Xudo xolasa. Eng esda qolarli voqealar xorijdan sayohat davomida. U birinchi Hindistonda bo'lganman. Undan oldin o'sha yerda chempionat tarbiyali ko'rganmandik. Vietnamda bo'lib o'tgan. O'shanda juda tarbiyali ko'rganman. Lekin metro bo'yida katta bo'lganman-da, misol uchun meni ota-onam yo'q, man chet elga chiqib, yurib, yurmagan bo'laman-da, kichikligimdan beri ko'rmaganman, misol uchun avir degan narsani bilmaganman-da. Borjon misoli, mehrim berib, turmoq qilganman, qo'ldan kelguncha harakat qilganman, vatanimizni, baromizni ko'taraman deb chiqdim. Lekin avir ochmaganman, hech kimga yetmagan, mashinam kerak, avir ochish kerak deb, aeroportimizga qo'yib ketganman. Hamma bo'lib uchib ketishgandek, men o'tib qolib ketganman. O'tib qolib ketganmandek, juda obidim bo'lganman. Xafa bo'lganman. Juda xafa bo'lganman. Endi ichga yetmagandek xafa bo'lganman. Lekin o'zimda kuch topib, keyingi uje jahon chempionatiga tayyorgarlik ko'rib, Hindistonga borib, uje o'tdi. Birinchi jahon chempionatiga o'tgan, o'shanda o'tganmiz. Birinchi marta bo'lgan, birinchi martadan sразу borib, birinchi o'rni olganman. O'zbekistonda hali unaqa bo'lmagan. Birinchi bo'lib shunaqa darajaga chiqib, birinchi o'rni olib kelgan men bo'lganman. Bodybuilding bo'yicha. Birinchi bo'lib, demak, O'zbekiston bayrog'ini bodybuilding bo'yicha Hindistonda balandlik ko'targan o'zbek bo'lgansiz. Misha, qoyil qolarli suhbat bo'lmoqda, chunki sizning sof talaffuzingiz menimcha men kabi hammani hayratga solmoqda. Ana mana hozir sizni o'ylayotgan virtual olqishlardan buni bilsa bo'ladi. Juda ko'plab yurtdoshlarimiz virtual olqishlar bermoqda. Boya aytib o'tdingiz suhbat davomida mana hozir gapirdingiz. Mehribon uyda ulg'aygan. O'zbekiston haqida eng qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lishni va eng dolzarb dunyo yangiliklaridan boxabar bo'lib borishni xohlasangiz, Olam kanali aynan siz uchun. Olam kanaliga obuna bo'ling va birinchilardan bo'lib O'zbekistondagi eng so'nggi yangiliklarni, O'zbekistonning Yevropa va Rossiya bilan aloqalaridagi o'zgarishlarni kuzatib boring. Olam kanali bilan siz muhim hodisalarni o'tkazib yubormaysiz. Kanal go'tuvchi silka rolik ostida. Aynan, balkim bu narsa og'irdir sizga hozir gapirish, lekin har bir
qaysir xotiralar bor, yaxshimi yomonmi? Biz o'zi oilada 4 ta farzandmiz edi, bitta katta opacham bor va 2 ta kichik ukam bor. Biz o'zaro Rossiyada tug'ilganmiz edi. Botga kelganimizdan kelganimizga botta o'yin taraflama doda bor edi. Ot bo'lgandi, o'shanga ketib kelgandik. Shu bilan qop ketganmiz edi botta. Botta qop ketdik. Shu bilan adam ko'p chardi mana. Ko'p chardi, kelib o'yin urardi. Biz uydan qochib ketardi. Mashinada bo'lardi. Lekin maktabda juda yaxshi o'qirdim-da, aloqa o'qirdim. Bizaga misol uchun vrazitni chitenya bersa, ma'lumni yotib kelardim. I o'qituvchilarning xonasini oldida turib, kutardim o'qituvchimizdan chiqishini. Aytardim ki, mana birinchi so'rang, mana birinchi so'rang, mana birinchi yetib beradi. Juda qiziqardim. 6-sinf sinfgacha, 4-sinf sinfgacha birinchi o'sha birinchi o'qigan maktabim, 4-sinf sinfgacha aloq darajaga o'qiganman-da. Uyga kelardim-da, odam bo'lmasdi, endi oyim meni 4 ta farzandni katta qilish ham qiyin-da, hammasiga qarash qiyin. Men o'zimga yordam bo'lsin deb o'zim kichkinagina kirgan bo'lardi, bitta kitmon bo'lardi, olardim-da, i musorkalarga borib, alyuminiy mis, mana temir tirsak yig'ib yurardim-da. Mening sinfimda hamma mening sinfdoshlarim to'q oiladan edi-da. Bu kundir ko'rib bo'lsa, yashinardim-da, o'tib ketgandan keyin davom etib ketavorardim. Mana shu bir hafta, ikki hafta terardim-da, i borib topshirardim. Topshirardim-da, 1 kilo mis bo'lardi, 2 kilo alyuminiy bo'lardi, mana shuni bo'lardi, metallarni topshirib, topgan pullarimni olardim-da. Borib Sega, Mega, Sony, Polyminomas, o'zim konfet, konfet olmasdim, unga nima shakar olardim, uyimizda hamma narsa bo'lsin, hech kimga kam bo'lmaydi deb oborardim. Yordam qilardim. Bir marta o'zimga odam konfet olganman, 50 so'mga o'sha payt konfet olganman, odam rosa urishganman, nima uyga pul olganman deb. O'shanda bilmadim, nima bilan qilganini, ich olgandan cho'g'andam shunaqa edi, trezvimidi, uri islomiman. Bir marta odam tug'ilgan kuni bo'lganda, mana shunaqa где-то 2 haftami, 3 haftami o'shani alyuminiy yig'ib, terib, yig'ardim-da, odamga britva berganman. Tug'ilgan kuni podarok qilmoq xursand bo'lsin deganman edi. Lekin odam nima pul uyga olib kelman deb rosa urganman. Biz uydan ko'p qochardi, endi oyim 4 ta farzand bo'lsa o'zi qiyin. Yoki uni tarbiyalash kerak, yo maktabga kiyintirishi bor, daftar, paftar boshqasi olib berishi bor, yo ovqat pishirish kerak, yoki dars qilish kerak. Bir o'zi qiynalib qolardi. Keyin vremeniga bizani mehribonlikka topshirib ketaman deb, masalan, vremeniga vaqtinchalik topshirib ketaman deganda, keyin qaytib olib ketaman degan. Biz rozi bo'lganmiz, endi shunaqa odamiz bilan yashagimiz kelmaganda, postoyanno urush janga endi hamma yem yo'q bo'lmaydi. Keyin 2 yil o'tgandan keyin уже bizani lishenie родительских прав qo'ygandi. И адамзы ham, oyimizni ham lishonga olgandi, уже bizani bermagan. Orqaga bermagan, shu bilan biz mehrubini qo'yib ketganmiz. Mehrubini qo'yib ketganimizdan keyin birinchi opacham bitirib ketgan, o'qishga kirib ketgan, meditsinaga kirgan, keyin men bitirib chiqib ketganman, finansiya ekonomistiga kirganman. Kollejga kirganman, huquqshunosga. Вот. 3 yil o'qidi, undan keyin dalish o'qiyman deb niyat qilganman. Fizkulturni institutga dokument topshirganman, ekzamenni topshirganman, kontrakt kelinganman. Kontrakt kelinganman, o'tga botga yugurib yurganman, ko'p joyga iltimos qilganman, kontraktni to'lab bering deb, lekin hech kim yordam bermagan. Yordam berganda balkim siz allaqachon demak institutdan tamomlagan bo'lardingiz. Kimlar lekin hamma narsani как говорится на русском, что не делается, все к лучшему. Бунямовский. Ну, я не могу сказать, что это может быть. Ничего умри, если микроболик не делал. Бешиль. Чего на манарный орган? Узым из-за чего? Йон Юрьев чего? Мы узым я принял очередь, там Ахсат Хуяну, а там так обоим мы даем. Алкашнаны, и чадыны, а там надо. Умом я охтурю, даже в Йон Дабуса, я пришел на меня. Шунага, nafs bo'lib ketganda уже. Keyin lekin o'tdi unaqa bilmaydi vaqt o'tishini bolalar juda ko'p, chunki har xil bolalar bor, ruslar ham, o'zbeklar ham, koreyslar ham, har xil natsionalistlar bor. Bilmaydi. Hamma o'zining rejimi bor edi-da.
ertalab turamiz, zavtra zaxirdan keyin shu maktabga borib kelamiz, bildan keyin tikichas dam olamiz, undan keyin trenirovka, kun trenirovkalar, kun futbol, kun taekvondoga boradi. Mana shunaqada kechqurun bo'lsin, keyin kechqurun hamma yig'ilganlar bo'ladi. Hammasi atrat-matrat bo'ladi, qizlar tengmi bo'ladi, tengmi kichkina bo'ladi, tengmi katta bo'ladi dedilar. Har xil bayramlar bo'ladi. O'tdi unaqa уже ota-onamizni mehri, yo'qligini unaqa bilmadi. Lekin sovib qo'yganmiz, juda sovib qo'yganmiz, shuning uchun ko'pchiliklar ota-onasini sog'inadi, tortadi ularni oldiga. Bo'lmasa kelardi, men sovib qo'yganman. Umuman 4000 deb kelmadi. Xatingiz dengiz. Biroq men yo'q, oldimizga kelardi, ko'rib ketardi, lekin shunday qilsam bo'lardi, lekin kichkinaligida bolalarni hammani vaqti ota-ona bilan, masalan, zooparkda, parkda, misol uchun kunda o'ynab o'tirgan vaqtni vaqti o'tadi. Bizani esa vaqtimiz, mana yoshligimiz, mana shunaqa 4-chi yil ichida o'tgandi. Nimalar sizni ovutgan o'sha sog'ingan paytlaringiz, ota-onangiz? Boshidan juda mehr yetishmasdi. Chunki va u mehrni kim bera oldi sizga? Onangiz o'rnida hech kim bera olmaydi, hech kim bera olmaydi. Chunki tarbiyachilar ham o'zini farzandday ko'rmaydi. Chunki har birta guruhda ham 20 ta, 30 ta bola bo'ladi. Hammaga ham bir xil mehr berish hech kimning qo'lidan kelmaydi. O'shaning uchun o'yinni, mehrini hech kim bosmasa kerak. Yig'lagan paytlaringiz bo'ldimi? Bo'lgan, qochib ketganimiz, qochardi, lekin bari militsiya topib, oxiriga olib kelardimiz, urishardi, buni qilish kerak emas, qochmalaring deb. Sizni nima yig'latardi ichingizni? To'g'risini aytsam, men uje kichkinaligimdan beri shunaqa o'zimga qattiq bo'lganman. Men o'zi hayotda lider bo'lganman. O'qishda ham, sportda ham yutqazish umuman yo'q deyman. Yutqazaman, ikkinchi o'rin men uchun bu yutqizgan degani. Misol uchun boshqa odam aytsa, ikkinchi o'rin ham yaxshi yo'q deb. Misol uchun men ikkinchi o'rin olsam, men yig'lavoraman. Chunki men shuncha harakat qilaman, shuncha ishlayman, shuncha intilaman, faqat birinchi o'ringa. Shu kichkinaligimdan beri meni mana shu darajagacha yetib kelganim sabab mana shu bo'lsa kerak deb o'ylayman. Mehribonlik uyida siz bilan birga tarbiyalangan bolalarning bugungi hayot yo'li qanday? Hammasi bitirgan. Do'stlaringiz bormi o'sha mehribonlik uyida topgan do'stlaringiz? Bor, lekin hamma o'z hayoti bilan o'zi bo'lib ketganda kimdir qamalib ketgan, kimdir o'g'irlik qilgan, kimdir o'zi yo'lini topolmasdan Rossiyaga ketgan, ishlashga qozoq ketgan, ishlashgan, mana o'zi yo'lini topolmasdan ko'pchilikdan boshqa tarbiya qilib ketgan, ko'pchilik O'zbekistondan emas. O'zbekistondan. Demak, eng yaqin do'stingiz yo'q. Hozir bor, lekin именно mehribonlikdan chiqqan bo'lmaydi yo'q. Nima deb o'ylaysiz? Bu balkim taqdir sizni yaxshi ko'rgani uchun ham sizga mana shunday go'zal yo'l berdi. Chunki og'ir qiyinchiliklardan o'tib, qancha bosqichlardan o'tib, mana shunday yutuqlarga erishyapsiz. Sizni tomonidan aytishimiz mumkin bir film bor, bilasizmi? Xarobadan chiqqan millioner. Yo'q, ko'rmadim. Millioner istrushu. Shu film topshirganmiz, Oskar. Yo'q, topshirmadim. Ko'rmadim. Eshitgandan ko'rmadim. Oskar mukofoti qo'lga kiritdi. O'sha Hindistonning xarobasidan chiqqan millioner bola haqida. Men endi u bilan solishtirmoqchi emasman, lekin hayot yo'lingizni undan ko'z oldingizdan o'tkazsak, hozirgi yutuqlaringiz demak, siz mehribonlik uyidan chiqib o'z yo'lini topa olgan va bugun o'zini mana nikoh o'zingiz aytib turibdi, demak o'zini shaxsiy hayotini ham topa olgan, bugun jamiyatda shaxsga aylana olgan insonlardan bo'lasiz. Shu ma'noda aytishimiz mumkinki, mana shu hayot yo'li sizga bir taqdirning tuhfasi bo'lsin. Chunki mana boya aytdingiz, mehribonlik uyidan chiqqan boshqa bolalar bugun o'z yo'lini topa olmasdan qanaqa bir xunuk ishlar bilan ovora. Sizda bugun yutuq. Mana shu uchun, demak, siz har doim yaratganga shukrni aytsangiz ham kerak. Shukr. Endi yana bizga yo'llanayotgan kommentlarga to'xtalaman. Assalomu alaykum, Koreyadan salom demoqda Elyor sizga. Anchacha salom demoqda Anvar sizga. Turkiyadan salom. Mening o'g'lim ham rosa qiziqadi. 3-o'rin olgan demoqda.
yo'llamoqda, Medina Israilova. Nyu-Yorkdan so'rab yo'llamoqda chempionga Iskandar. Gap yo'q demoqda Shukrullo Shermatov. Assalomu alaykum jazoirkorman. Oktavga borgan musobaqada Oktavga borgan ekansiz. Esingizdami demoqda Muhammad Ali. Yo'q, Oktavga bormaganman. Demak, boshqa bo'ldi. Isroildan sizga chempionimizga aloqada salom demoqda Ilhom Zangiyev. Sergelidan Sanjar Qaniy salom yo'llamoqda. Amerikadagi turnirlarda qatnashish rejangiz bormi? Endi bizada hozir federatsiyamiz boshqada. Zaniki bo'li любительский федерация. Bizada hozir WBPF и Америкада федерациясы IFBB. Вот қатнашу үшін именно осы федерацияға отырмыз шарт. Деген біз уже бұл федерациядан шығып жүргеніміз, уже генсекретарлар билан біздің федерациямыз жақын болған, ошан үшін по-моему IFBB деген очень ниет бар. Егер Худо қаласа, IFBB федерация ашылса, конечно, ниетлер бар. Har doim O'zbekistonimiz bayrog'ini yuksaklarga ko'tarib yuring. Omad deb otam Adina Abidova. Anvar Qaldarov, Misha, все душа, всех узбекского народа, спасибо за красивую узбекскую речь. Ахла Анджондан, Москвадан, салам. Mana hozir istisizmi yo'qmi ko'pchilikda ham savolta bo'ladi. Qanday qilib bu darajaga yetdingiz? Ya'ni til o'rganish bor bo'ladi. Shunda o'zbek san'atkorlarimiz borki, o'zbek bo'la turib, o'zbek tilida gapirishni istashmaydi. Yoki xohlashmaydi, yoki tilini unutib olgan. Qaysidir bir javobimiz bo'lishi kerak-da. Lekin siz rus millatiga mansub bo'lib turib, o'zbek tilini uncha-muncha o'zbekda yaxshi gapirasiz. Bunda yutuqqa qanday erishgansiz? Birinchidan, men vatanimizni juda yaxshi ko'raman, odamlarni juda yaxshi ko'raman. O'rtoqlarim hammasi o'zbek. Endi O'zbekistonda yashaganimizdan keyin ona tilimizni bilmasak uyat deb o'ylayman. O'shaning uchun har bitta yashagan odam ona tilimizni bilishi shart. Shu gaplaringizga hamma nomidan barakalar deyman sizga. Sizdagi vatandoshlarimiz ko'paysin. Tilimizga, elimizga, xalqimizga hurmati bo'lakcha bo'ladigan patriotlar ko'paysin deganlar. Rahmat sizga. Ali Karimov, bizning o'zbek xonadonlar boshlandi. Ali Karimov yozmoqda, bizning ayrim o'zbek xonadonlarimiz ruscha gapiradilar. Rus o'zbekcha gap yo'q sizda. Aralash yo'q, qoyillik kelmoqda mana. Chempionimizga omad, baxt, baxtingiz ham o'ziga o'xshab chiroyli va bek kabi ko'z bo'lsa demoqda Nur. Yana uylanganmisiz? Shaxsiy frontda ahvollar qanday deb so'ramoqda Iskandar. Uylanganman, yaqinda to'y bo'lgan. Oilam bor, juda yaxshi ko'radigan xotinim bor. Xudo xolasa, mana shu yil oxiriga ko'payshamiz. Yaxshi. Xudo xolasi ko'tarishganimizdan keyin yana bir stream qilamiz. Xudo xolasi. Menimcha o'g'lingizga ham shunaqa tarbiya berasizki, u ham o'zini tilini hech qachon unutmaydi. Xudo xolasi. Rahmat shu bolaga. Sof o'zbek tili uchun ko'pchiligimizga o'rnak demoqda Dilshod Umar. Hozir necha yoshdasiz demoqda Iskandar? 23. 23 yoshdasiz. Shay. Qoyil ham o'zbekchada gapirishi juda ham xursand qildi. Rahmat demoqda Shahnoz Mahmudova. Qoyilman bu bolaga demoqda Asfandiyor Shermatov. Ali Karimov Jasur aka, bu o'zbek xonandalarini ham shu videoni o'zbek xonandalarimizga ham shu videoni ko'rsating. Demoqda Ali Karimov, menimcha ko'rib olishar, mana YouTube'ga ham joylashtiramiz ushbu videoni, lekin ko'pchilikka o'rnak bo'ladigan bir katta bir hislar. Yasurbek Haydarov, Osiyo chempionatlarida qatnashganingizdan mening do'stim ham bir vaqtda yurt sharafini himoya qilgan. Ismi Qahramon Mahmudovich edi, Andijonda. Janob Qamrayev, rahmat sizga suhbatga. Moskvadan Anjoncha salom demoqdaman. Hamma farzandlar sizga o'xshasa edi demoqda Madina Obidova. Gap yo'q, lekin ko'p o'zbeklarda yaxshi gapirayotgan demoqda Ulug'bek Murodbekov. Ibrat Jumaboyev, Buyuk Britaniyadan. Avvalo ofarin, nima uchun o'zbek tilida buncha yaxshi gapirasiz? Qayerdan o'rgangansiz? Deb yana o'sha savol. Yana batafsil javob bersangiz, aniqroq. Endi boya aytgan gapim shuda, biz kichkinaligimizdan beri o'zbek bola bilan ko'p ko'chadan o'ynaganimizda, maktabda ham o'qiganimizda, urushganimizda ham, hozir ham o'rtoqlarim hammasi o'zbek. Misol uchun rus o'rtoqlarim to'g'risi ham unaqa. Oilada qaysi tilda gaplashasiz? Misha. Oilada rus tilida. Ha, oilada rus tilida. Lekin keliniga aralash. Keliniga o'zbek tilini o'rgatsangiz yaxshi bo'lardi. Oldin umuman bilmasdi, lekin hozir menga yaqinroq bo'lib, do'stlarim bilan gaplashganimda, telefonda gaplashganimda eshitib, bu tushunadigan bo'lib,
Сегизеген. Сыр болмаса Рафиханыңыз қайсы өзбек сөздерін біледі? Я біледі, анжым жасын біледі. Мысалы. Соған берісу біледі, рахмет деші біледі. Демек, өзбек достарыңыз көп, бұл барада демек тіл өргенішіңіз қолай болды. Ва, демек, күндалік тұрмыштар зізден өзбек тілді тез-тез гәпләшпірас, көп гәпләшпірас, дұру. Мен бұл бұдан танимым ана, леке өзбек тіліге келгенде гәпі оғды мақтығында Султанов. Чүрәлі. Салам, яқшымысыздар. Чыролі интервью, офарин, демокта Наргиз Зейнагамова. Өзбек үлдіздерден хам ағло дәрежеді. Өзбек тілді соф гәпірштері, интервьючерліклері, қиыншіліклері, дан қорқмасыйлары, қиыншіліклерді қорқмасыйлары ва мехнат кәшіліклеріге қойым қолымын. Бұны бошыдан деген ұрысты Бірекке мақолан біләсім өзбек тілі? Кәм-кәм қорам, қамеш қорам. Бұйды тоқшық тілді, өзбекшеге қылашқасайыз. Бұрын та мақол есінің ке? Азизам. Салам, Азизам. Жеді құрсам ман. Менің бүгін үшәшімізден құрсам. Шына қадейін? Қайырды үшәшімізі білесам, ма? Хош, қайырды екен? О, шақырымыздагі ең яқшы ресторанда. Менің сізге сюрпризім бар. О, сюрприз? Ха. Менің сюрпризларын яқтырмын. Қазір. Бұрын келді ма? Пиццаге бүртіме берген ма дейсі? Шымалым. Кім о? Ұнытып ман. Имза чекен. Кім о айол? Сізден сұрайып ман. Рахмат. Рахмат? Немеге? Roma Pizza. Siz uzoq kutgan ta'm. Alo. Alo, azizim, bilasizmi men? Kim bu? Eslagandaysiz, manimcha bilasiz. Eng ko'p ishlatadigan iborangiz o'zbek tilida. Qaysi so'zlarni ko'p ishlatishni yoqtirasiz? Xudo xohlasa. Uzr, ota-onangiz bilan ko'rishib turasizmi deb Adham Baxtiyorov so'ramoqda. Oyim ham. Men judoni chiqqan paytdan odam ota-onangizni kechira oldingizmi farzand? Kechirganman. Chunki bizada juda qiyin payt edi. Hech kim bilmasdi. Agar o'shda qolib ketganimizda nima bo'lib ketishimizni bilmasdik. Misol uchun, mana hozir bu bankda o'tirmagan bo'lgan bo'larmidim, mana boshqa bolaga o'xshab Rossiyaga borib ishlagan bo'lgan bo'larmidim, o'g'irlik qilgan bo'larmidim, borga mushkul deyman, именно mashinaga tasdir bizani hisob qo'yganiga deyman. Yashang, ko'pchilik masalan o'sha to'q hayotidan ham noliydi, lekin siz shuncha qiyinchilik ko'rgan bo'lsangiz ham taqdiringizdan nolimayapsiz. Bu haqiqiy insonga xos xususiyat. Ota-onangizni kechirishingizga nima undadi sizni? Chunki u bizani ota-onamiz. Qanaqa bo'lsa ham yomonmi, yaxshimi, u bizani bu dunyoga keltirgan. Biza ulardan men yaxshi bo'ladimi, yomon bo'ladimi, xafa bo'lishimiz kerak emas. Chunki ular bo'lmaganda bu dunyoda biz ham bo'lmagan bo'lardik. Qanaqa bo'ldi ota-onalar bilan yana qayta ko'rishish? Qaysi kim ma'noda o'sha og'ir yillarni boshdan kechirib, baribir og'irdan ayriliq o'sha mehribonlik uyingizmi, lekin sof mehr topolmaysizmi, haqiqiy ilm mehr. Mehribonlik uyidan keyingi. Men o'tdan chiqqandan keyin kollejga o'qishga kirganimda finans tomonini rosa qiyin bo'ladi. O'shaning uchun сразу ota-onam topolmaganman, keyin sekin-sekin ishga kirganman, bola bilan tanishganman, trenovkaga chiqqanman, o'sha kezda joylashib olgandan keyin keyin ota-onamni qidirishga tushganman. Ota-onamni topganman. Qayerdan topdingiz Misha? O'sha qayerda oldin yashagan bo'lsak, Do'stobo shahrida o'shda uyga borganman, topganman. Odam o'sha payt ham oldinda qamalib ketgan. Keyin sekin-sekin tanishib bilishlarni qo'shib 10 yil berganda 5 yil o'tirib, keyin o'zimga yordam qilishgan. Hech qarshi bo'lishgan. Hozir o'lim bilan adam birga xavrab turaman. Hammasi yaxshi. Tushunadim. Misha, onangizdan so'rab ko'rmadingiz bu unga qiyin bo'lmaganmi sizlarsiz yashash?
Axir farzandlar bag'rida yashash boshqacha edi-ku baribir. Suhbatlashingiz juda qiyin, juda sog'ingan, juda yig'lidilar ko'p, afsuslar rosa shuna bo'lganda. Siz so'rab ko'rmadingizmi, nima sabab bo'lgan onangizni sizlarni mehribonlik uyiga topshirishiga? Bir emas, 4 ta farzandi bir yo'lda. Men to'g'ri, 4 ta farzandi bitta ayolga katta qilish juda qiyin. To'g'ri. Yoki ishlash kerak. To'g'ri. Yoki boqish kerak, yoki o'qitirish kerak. Lekin siz aytdingiz, o'sha demak axlatxonalarga borib, alyuminiy rangli temir topib, tutib, o'shalarni sotib, tirikchilik qilishga yordam bergan yoki oila yukini ko'tarishga ozgina bo'lsa ham yordam berganman deb. Baribir yordamingiz tekkan. Endi tekkan bo'lsa ham, o'shanda 8-9 yoshda edim-da, bola katta bo'lgandan keyin patrimizdan ko'payapti. Juda qiyin. Onangizni kim boqqan yolg'izlik paytida? Hech kim boqmagan. U qanday kunini ko'rdi onangiz? Kechqurun to'yga chiqardi, posuda yuvardi, boshqa qilardi, nima ish bo'lsa ham ish qilardi. Bizlar shu mashina sekin-sekin katta qildik. Keyin juda уже qiynalgandan keyin chet elga ketib ishlab, 1-2 so'm orttirib kelib, keyin bolani olib ketaman deganda. Keyinchi ko'rishdingiz. O'sha mahal men uchun qiziqdi. Bir mana o'sha yutuqlarga erishgandan keyin onangizning oldiga bordingiz, topdingiz va topganimizdan keyin juda ko'p o'tirganimizni, dardlashganimizni, gaplashganimizni, endi hayotda qolmasa o'tganini, oyim aytib bergani, nima bo'lganini, katta yurganini, nima qilganini biz aytib berganimiz. Mana shunda yaxshi notada to'xtab, hammasi yaxshi bo'ladi deganman. Ishonasizmi, men bu umrimda eshitgan real voqealarchilik eng ta'sirlisi hozir mana siz bilan suhbatlashib, hatto etim junchikib ketyapti. Mana shu bo'lsa bo'ldi. Chunki haqiqatan realda va eng muhimi hayotda siz adashib qolmaganingiz, qoqilmaganingiz. Mana shunday zabardast o'g'lon bo'lib bugun vatan tuyg'usini chin dildan his qilib, vatanga xizmat qilayotgan bir zabardast o'g'il bo'lib intervyu berayotganingiz shaxsan meni to'lqinlantiryapti. Rahmat sizga. Tarbiyada adashmaganingiz uchun, o'zingiz noto'g'ri yo'lga kirib qolmaganingiz uchun men sizga bizni tomosha qilib turgan barcha vatandoshlarimiz, musofirlarimiz nomidan tashakkur aytaman. Va shu o'rinda bizning hamkorimiz Roma pitsalari siz uchun maxsus pitsa, buni yeb baho berasiz. Salomatlik. Roma pitsalari, kattakon rahmat. Roma pitsalarini mottasini eslatib o'taman azizlar. Demak, Rim mazasi Toshkent. Siz mazasini tatib ko'rasiz va biz bilan fikrlashamiz. Yo'q, olmayman, chunki juda strogi dietadaman. Unda rafiqangizga olib ketasiz. Qanday bo'ldi bu yo'l? Unda rafiqangizga olib ketasiz, biz juda ham xursand bo'lamiz va birga baham ko'rasiz deb umidlamiz. Rahmat, mana Roma pitsalari. Tushunarli. Yana biz demak kommentlarga o'tamiz. Xarakter, mehnat, yutuq demoqda. Dilshod Umarov juda ham chiroyli feedback. Iltimos, yig'latadigan savol bermang demoqda. Medina Isroilova, lekin siz kabi men ham juda ham bir og'riqli savollarni yuragimdan o'tkazyapman Medina. Amerikadan muxlisingizdan salom. Gap yo'q, omad demoqda Murod Nasriddinov sizga. Aka opalaringiz bilan gaplashib ko'rishib turasizmi demoqda sizlar? Men gaplashib turaman. Opacha Amerikaga ketgan, uni hayoti yaxshi. Ukalarim yonimda, har kuni ko'rishib turamiz. Trenovka keladi. Nima, ukalaringiz ham sizning yo'lingizdan ketdi? Orqamdan sekin-sekin mani ko'rib, mana akamdaka bo'laman deb harakat qilishyapti. Otangiz sizlardan kechirim so'radimi? So'rashgan. Juda afsusda, endi mana shu mehr bera olmagan, oldimizda bo'lmagan hammasidan afsus, juda ko'p kechirim so'raydilar. Har o'tirgan joyim yig'laydilar, juda sog'inadilar. Lekin nima qilamiz? Bu taqdir demak peshonamizda bor ekan. Sir bo'lmasa otangiz ismlari? Oyim ismlari Yevgeniya, adam ismlari Viktor. Biz bir qarashda insonning yomon odatlarini ko'ramizda va yomon negativ fikr berishi oson yo'lini topamizda. Ya'niki oson birovni yomonlash yoki birovga nisbatan negativ fikr berish o'rinda. Otangizni ham to'g'ridir, balkim hayot zarbalariga chidolmasdan
otangizdan mana shunday yomon odatlar chiqargandi, yoki bo'lmasa yomon yo'lga kirishga majbur bo'lganda, uning eng yaxshi xislati nima edi? Lekin bugungi kunda odam umuman ichmaydi-da o'zini yig'olgan aqllar joyida. Balkim bir kattadan bir kichikdan o'rgan deydi. Balkim sizlar otangizga o'rnak bo'lgandirsizlar. Farzandlari o'rnak bo'lgan. Bo'lishi mumkin, lekin men o'zimni qo'lga olganlari juda meni xursand qiladi, chunki aytadi-yu, kech bo'lgani yaxshi. Hech qachon kechdan ko'ra kech. Mana. Kechdan ko'ra kech. Yaxshi ibora. Tushunarli. Turkiyadan kelgan salom yo'llamoqda Farida sizga. O'g'lim Jamshid Qaraqamishdan tanisangiz kerak. Nimoqda Medina Isroilova. Krasavchik nimoqda Murod Xantorayev. Nima do'stingiz Murod Xantorayev? Endi do'stim emas, bir kvart qo'shganmiz. Assalomu alaykum. MMA bo'yicha qaysi yurtdoshlarimizning ishiga munosib baho berasiz? Yutuqlariga, faoliyatiga. To'g'risini aytsam, MMA'ga qiziqdim. MMA'dan sal uzoqroq. Qaysi sportga qiziqdingiz? Bodibildingdan tashqari. Muay Thai. Taekwondo. Boks. Futbol. Oxirgi payt to'g'risini aytsam, kichkinaligimda mana shu sportlar bilan hammasi bilan shug'ullanib chiqqanman. Juda qiziqardim-da, unisiga ham borardim, bunisiga ham borardim, hammasida harakat qilib ko'rardim. Hammasi yoqardi-da menga. Boksga ham borganman, kikboksga ham borganman, voleybol bo'yicha ham borganman. Lekin mana shu oxirgi уже 7-8 yil mana shu hayotimni bodibildingga bag'ishlaganim uchun ko'p sportdan uzoqlashib qolganman. Demak, sizning muhabbatingiz bu bodibilding. Musulmon siz deb irodasi bor. Yo'q, xristian. Nega e'tiqodingiz mustahkam? Endi men aytamanki, musulmonmi, xristianmi, kimdan qaytib bo'lsa, qat'iy nazar, chunki xudo bir, sam ularning ichidagi odam xudoga ishonsa bo'ldi. G'avosaki, yashang, ofarin. O'zbekchada go'zal gaplashasiz demoqda. G'avosakani taniymiz. G'avoziya, bular ham demak Afg'onistonning o'zbeklarimizdan va ayni paytda Londonda istiqomat qiladi. Bular ham o'zbek tilini unutmaslik uchun doim do'stlar bilan o'zbekcha gaplashadi. Biz ham Londonga borib qolsak, albatta ingliz tilida emas, rus tilida emas, faqat o'zbek tilida gaplashamiz. Shunqorjon Atabayev, barakalla chempion. Shunaqa sportchilarimiz bilan g'ururlanamiz. Respekt sizga Mikhail. Qo'rqmay aytolamiz. Muxlislaringiz shu streamdan keyin bir necha yuz barobar ko'payadi deganda. Shunqarjon fikringizga qo'shilaman. Shaxsan men ham bugun aynan mana shu tilimizga bo'lgan hurmatingizni ko'rib, mayli hozir mana sportga bo'lgan ikkinchi masala bo'lsa, tilimizga bo'lgan hurmatingizni ko'rib, shaxsan men ham sizning muxlislaringizdan biriga aylandim. Hamid Nizamov, bizni tomosha qilishni boshlardi. Shahnoz Mahmudova, kontrakt to'lashlari uchun ya'ni to'lashlar uchun ko'pchilikdan yordam so'ragan ekansiz, afsus yordam ololmagan ekansiz. Qanday bu vaziyatdan chiqqansiz? O'sha payt yoki sport bilan shug'ullanish kerak edi, yo ishlash kerak edi, yoki o'qishga kirish kerak edi. O'qishga o'xshamagandan keyin men o'nli trenovkaga berilganman. Trenovkaga berilganman i bokschi bilan faqat shu trenovka, чтобы nimadir erishish uchun faqat trenovka qilganman. Shunday. Farroq Muhiddinov so'ramoqda, shu sportni tanlashingizga nima sabab bo'lgan? Axir olimpiadaga ham kirmagan, boks yoki futbolda qayerda pul ham yo'q bu sportda. To'g'ri, bo'y aytganda ko'p sportda men shug'ullanganman. Taekwondo bilan ham musobaqalar chiqib yurganman, o'rin olganman, kickboksda ham respublika chempioni bo'lganman, barba bilan ham shug'ullanganman, parkur bilan ham shug'ullanganman. Qiziqishlarim juda ko'p edi, lekin bu bodibildingda zalga borganimda, birinchi marta borganimda, trenovka ko'rganimda sevib qolganman. Shu sportni sevib qolganman. И шу билан полный
o'sha bu sportga kirib ketganman. Misha, bu sport turi qaysi yomon odatlaringizdan voz kechishingizni undadi? Yomon. Misol uchun men qanaqadir yomon narsadan voz kechgan, yoki yaxshi narsadan voz kechgan deb o'ylayman, chunki yashaganimiz o'zi baxt. Qo'l oyog'imiz bor, aqlimiz bor. Faqat maqsad qo'yish kerak va mana shu maqsadga erishish kerak. Mana bodybuilding bilan shug'ullanasiz. Qancha yillardan beri? Qancha? 8 yil bo'ldi. To'g'rimi? Mana 8 yil ichida qay darajada o'zgardingiz? Bodybuildingga bo'lgan muhabbatingiz sizni qay darajada o'zgardi? Hayotingizni, shaxsiy qarashlaringizni? Juda ko'p tanish bo'lish, o'rtoq orttirganman. Mana shu obshtoda o'zimni joyim topganman. Jamiyatingizda topdingiz. O'zimni topganman. Nima desam bo'ladi? Mana yaqin to'yim bo'lgan. Xudoga shukr, xotinim juda yaxshi. Kutib o'tgan bo'ldimdan. Kamchiliklarimiz yo'q. Mana shuni o'zim shukr qilaman. Yo'lma yo'l kirib ketmaganim, qamalib ketmaganim, boshqa mana bilan katta bo'lgan borligiga o'xshab. Sir bo'lmasa, ayolingiz bilan qanday tanishdingiz? Sir bo'lmasa, deysizmi? U o'qishda edi o'sha payt, Izroilda edi. Men bu yerda edim. Ijtimoiy tarmoqlar orqali. Facebook, internet ochganmiz, Facebookda menga dружба tashlagan. Dружба tashlaganda, men qabul qilganman. Keyin yozib yozganman. Привет, так это ладно, там сюда. Я сказал, а чего пьёс манья мне? Типа, кетерасан, а типа, боло блян, танчим, да. А боб, хорошо, ты я манья. Не мил, да, манья, дружу подачан, не сам. Узбекистан, ну, нака, боло, боли, и шо манья, ман, просто лента, да, расам на линии, канал, да, новый страны, курс, чун, сами дружу подачан, я манья, чего пьёс я манья, хоп, ты я манья, кен, ozgina vaqt o'tganidan bir haftadan bir hafta vaqt o'tganidan o'zi yozib qoldim menga. Men yaqinda shaharga qaytaman, O'zbekistonga boraman, nimalarga. Qaysi zalga borsam bo'ladi deb. Men aytganman, mashina martaga zalga ochilgan, hozirga borsam bo'ladi, yo'qotga borsam bo'ladi. Men o'tga kelgan deganman, o'tga kelsam mana bunaqa zalga borsa treningimiz bor. O'zim qaraman, yo'q deganman. Kelgandan keyin mashinaga zalga kelgan, tanishib, mashinaga bir-birimizni yaxshi ko'rib, mashina o'tkandi. İsmi bu var Rafiqimizin? Violet. Violet. Violet bodybuilding'in kaç derecede şokullanır? Onu bu kadar kaç derecede bodybuilding? Uyan. Cüda yaş burada sporta yemin ama şu bodybuilding yollamayla o zaman küçük trenof kılardı. Bana kardım padyajı çıkardı. Sen glans şu de böyle mi? Yaşı. Hayati, ma bilem, pıtta yonimda, ya yonimda bo'lsa bo'ldi. Mixail Vialyev, bir umr baxt yashashingiz bilan tilakdoshimiz. Va sizga o'xshagan aqlli, sportni sevadigan farzandlaringiz ko'p bo'lishini tilaymiz. Misha Krasavchik, O'zbekiston g'ururi, rahmat sizga demoqdaman. Necha yoshdan beri shug'ullanasiz demoqdaman, Abdulla Olimjon? 15 yoshda. 15 yoshda. Tushunarli. Yani 15 yaşından şuranganım boşdu bolganı özüm üçün qılardım deyman. Borib qovat çiroyli bolishim azgina endi kisanigimdan turnik qop tortdim, silovlar qılardım, boshqa sportlar bilan shug'ullanardim. O'sha qanaqadir baza bor edi dedi. Borgandan keyin shu sportni qanaqadir menga osonchilik bilan berishdi dedi. И уже сар пар озим мишаклан чиқарганимдан кейин биринчи мусобақага чиқиб бори деб ният қилганман. Энди мана воображениемда ҳозир ботга борсам мусобақага Енді Мистер Олимпиада қалып, бізді ваше бақылар-бақылар болып болса керек, олар білен болып, растымдегі түшіп келемен деген мәнді. Неге бірінші мұсабақа шықтым, бірінші мұсабақадан бірінші орын алдым. Сразу республика юниор бойынша бірінші орын алдым. Ошеннен кейін маған жүді қатты талшығы болған, машу спорттан кетішке. Асаби Умаров сұрамақты. Асаби Умаров сұрамақты. Роми Колман ва Джей Катлер. Ular juda mehnatkash odamlar, bularda bo'lish
misol uchun orzu va juda ko'p mehnat qilganda juda ko'p narsaga erishgan odamni xayoliga sig'magan объёмlar qilgan formalar qilgan ular triggerligini desak ham bo'ladi. Azizlar, aziz vatandoshlar, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kaminaning streamlari Facebook stream va streamning ikkinchi qismi azizlar, mehmonimiz Mixail. Demak, bo'zi building bo'yicha Markaziy Osiyo chempioni, Osiyo chempioni va Jahon chempioni. Shunday. Va eng qoyilqolarlisi o'zbek tilida sof gaplashuvchi sportchilarimizdan biri. Yana bir marta salom alaykum. Assalomu alaykum. Kelgan joydan davom ettiramiz. Rafiqangizning tug'ilgan kuniga nima sovg'a qildingiz? Yaqin tug'ilgan kuni bo'ldi. 1-iyulda. Qaynonam uyda edi. Soat 12:00 yaqin bordim. Chiqqin dedim. Uy oldiga bordik. Uyga kelganimizda уже 10:12 edi. To'xtab turman, odam kelish kerak deganmandek. Lekin bagajni tortilgan, как положено, тортил, тогда кофта, букет, атрибут и тилла сырга. 12 бойгандан кейин табриклаганман, жуда хурсан бойган, торт кесганимизга, шамани ёқганимизга, ўзини тилакларини жиланаларимизга гадас кейин, шу кейин гуллани берганман, жуда хурсан бойган, сырганани сразу таққан. Chiroyliman, chiroyliman deb juda yarashgan. Shu keyin uyga chiqib ketganimizda, to'rt yeganimizda ikkinchi kuni ertalab uydagilar bilan, akalarim bilan hammasi yig'ilishib basseynga borib sho'rlaganmiz. Judayam chiroyli. Bu rafiqangizni xursand qilganingiz yaxshi, lekin onangizni qanday xursand qildingiz oxirgi marta? Nima bilan xursand qildingiz? Bu oxirgi marta adam tug'ilgan kuniga borganman. Adam tug'ilgan kuni juda chiroyli o'tkazib berganman, kafeda qilib berganman. O'shanda ham hammani oborib, ukalarimni, opachalarimni, xotinimni, hammani oborib, yig'ib bitta joyga juda ko'p podarkalar qilganmiz, gullar olib borganmiz. Endi finans tomonidan podarka qilib turamiz. O'shani o'ziga oyim faxrlanadi, juda shunaqa o'g'illarim bor deb. Mana umrlari uzoq bo'lsin. Bizlar qo'ldan kelguncha xursand qilib turamiz. Adamni ham, o'yinni ham juda yaxshi ko'ramiz, qanaqa bo'lishidan qat'iy. Men o'ylaymanki, onangizga eng katta guldastadan ham sovg'a qilgansiz. Qachon? Sentyabrda bo'lgan, tug'ilgan kunlariga и yangi yilga bo'lgan. Shu odatingiz bardavom bo'lishini tilab qolamiz. Chunki shunday bir jannat onalar oyoq ostida degan dono fikr. Hozir juda to'g'ri eshitgan bo'lsangiz kerak. Jannat onalar oyoq ostida. Juda chiroyli. Nafaqat chiroyli, bu demak payg'ambarimiz tomonidan ham aytilgan muhammad sallallohu alayhi vasallam va ular nazarida onalar uchun aytiladigan eng go'zal yurak haqiqati ham shu bo'lsa kerak deb o'ylaymiz. Jannat onalar oyoq ostida. Jannat onalar oyoq ostida. Chunki biz nimaniki ravo ko'rmaylik, hamma go'zalliklarni tashlasak ham shu onalar uchun nimaniki ravo ko'rmaylik, dunyoni barcha yaxshiliklarni baribir ularni haqqini ado etmoqchimiz. Asfandiyor yozmoqda, Jasur aka eng yaxshi intervyu deb mana shu intervyuni aytgan bo'lardi. Rahmat Asfandiyor. Misha, kuniga necha soat trenirovka qilasan? Haftada 6 kun trenirovka qilaman. Har kuni 3-4 soat trenirovka qilaman. Har kuni 3-4 soat? Har kuni 3-4 soat. Undan kam emas.
zerik qolmaysizmi bir xilda? Yo'q. Chunki maqsad bor, chunki men oldinga maqsad qo'yganman, erishishim kerakman. Men bayrog'imizni ko'taraman degan maqsadda har kuni chiqaman trenovkaga, o'zimni qiyin kun tushsa ham, o'zim majburlab bo'lsa ham birinchi o'rinda trenovkani qo'yaman. Chunki chempion bo'lish uchun, mana shu titulni ushlab qolish uchun i keyingi musobaqalarda ham birinchi o'rinni olish uchun hammadan ko'p ishlash kerak, mehnat qilish kerak. Chunki menga o'xshagan bolalar juda ko'p. Ular ham hammasi mehnat qiladi, juda ko'p trenovka qiladi. Ular ham chempion bo'lishni xohlaydi. Ulardan yaxshiroq bo'lish uchun ulardan ikki barobar ko'p ishlash kerak. Mana shuni deb hisoblayman i menga shu juda katta motivatsiya bo'ladi. I ashun. Yana siz bilan qaysi do'stlaringiz siz kabi ishlaydi? Ko'p, mahol. Ukamani, mening jigarim, o'rtoqlarim bor, Sunozfar deganlar, Doston Ubaydullayev degan o'rtoqlarim bor, juda mehnat qilgan. Xonanda ham bor Doston Ubaydullayev, nahotki u. Yo'q. Doston Ubaydullayev, u boshqa. Boshqa. Hamid Nizamov degan bolalar bor, juda yaxshi ko'raman shu bolalarni. Juda yaqin o'rtoqlarim mana. Yaxshi kunda ham, yomon kunda ham har doim yonimda bo'ladi. Juda zo'r odam. Не только спортчи. Ichidagi dunyoqarashi juda chiroyli. Juda menga o'xshaydi, har doim meni poddarshka qilishadi shu bolalar. Постоянно oldimda bo'ladi. Bu bolani bo'riga mushkul. Zile Ismatovna, salom Isroildan. Sizlar bizlarning faxrimiz. O'zbekiston bayrog'ini baland ko'tardingiz. Ko'tarasiz. Ko'taring. Hamma vaqt sog'-salomat. Allohdan so'rab qolamiz. Rossiyaga ketish niyatingiz yo'qmi deb o'tirarsan? Yo'q. Qaysi zalda trener sizning pasvandingiz bo'lmoqda? Life Fitness Elite Club. Novoy ko'chada. Mana do'stingiz Tomosha Tomatov Hamid Nizamov. Farrux Muhiddinov yozmoqda. Hamma kelib har xil maslahat beradi. Zalga borsa, bosh aylanib ketadi. Sizga kim o'rgatgan to'g'ri trenirovka qilishni, to'g'ri shug'ullanishni? Juda ko'p o'qiganman. Internet, chunki hozir internet shunaqa darajada rivojlangan. Hamma informatsiya internetdan topsa bo'ladi. Demak, faqat internet. Internet orqali, videoroliklar orqali, o'shanda staj, уже qanaqadir nimalarni o'zim o'ylab topganman, nimalarni qilib ko'rganman, mashinalarga уже staj bilan o'qib bilan kelgandek. Bunday qilib keyingi rejalaringiz qanday, yaqin kelajakdagi rejalaringiz? Hozir rejamiz mana shu Koreyadan xudo xohlasa 51-chi ochiq Osiyo chempionati bo'lib o'tadi. O'tgan yil 2016-yilda Butanda 2-chi o'rin olib kelganman. Saperlar juda kuchli edi. Ularni staj katta, o'qiti katta, juda katta bo'lib tushib olmadi kategoriyani. Endi bu yil xudo xohlasa undan ham zo'r forma qilib shu bolani shu bolalardan o'tishim shart. O'zimga maqsad qo'yganman. Endi sekin-sekin kichkina qadamlar bilan maqsadimizga ketib boramiz. Bundan katta maqsadlaringizga yeting, tilakdoshimiz. Gap yo'q, bu vatanparvarlik belgisi. Fikrlaringizga Mehriddin Yusupov. Shohruh Nazarov, jahon chempionatiga qachon chiqasiz? Xudo xohlasa, mana Osiyo chempionati o'tgandan keyin Mongoliyada o'tadi, oktyabr oyida boshlarida shu jahon chempionatiga borish niyat bor. Mana shunday katta maydonlarda o'zingizni ko'rsatasiz. Va rag'batlantirish bormi moliyaviy jihatdan? Shu sport orqali faqat trening qilamiz. O'zimiz ham sirg'ulayingizdan nima hisobga boqasiz? O'ylanim. Ishlayman. Qayerda? Sizda ishlayman, trenerman. O'zimni shoqlayman. Oliy yo'q. Faqat personalni shoqlab bilan ishlayman, trenerlar bilan ishlayman. Shu orqali. Ha, o'yga tebrachingiz yetadi. Lekin kelajakda qo'shimcha biznes xudo xohlasa. Yeting, niyatlaringiz.
Protein odamga zararlimi deb akor so'rayapti. Yo'q, protein zararli yo'q, chunki bu hech qanaqa farmakologik tomonidan ximikat emas. Bu biz har kuni iste'mol qiladigan ovqatimizdan shu beloklar bor, proteinlar bor. Bu prosta sportsmenlar uchun qo'shimcha ovqat. Misol uchun odam ish bilan yoki ishtahasi bo'lmaydi, yoki ish bilan ovqatlana olmay qoladi, go'rini o'shani o'rnini kaloriyani bosib beradi. Bu sportsmen o'zini mushaklarini объемlarini saqlab qolish uchun chiqarilgan protein, uni hech qanaqa zarari yo'q. Har xil firmalarning proteinlari bor-da, qaysi birini tavsiya qilasiz? Uni firmalari hammasi har xil, lekin ichidagi sostav qilishda hammasi bir xil. Hammasi bir xil, deyarli bir xil emas. Hammasi bir standart. Siz o'zingiz qanaqa iste'mol qilib turasiz? Masalan, bir haftada yoki bir kunda me'yor qanaqasiz? Manda juda ko'p davolatlar to'g'risidan mana shunaqa formani, объемlarni ushlab turish uchun juda ko'p narsa kerak bo'ladi. Ну, asosiy белоктан, тухумдан, go'shtdan kaloriya olaman. Добавкалардан шу протеин, БЦА, энергетик, креатин, именно необходимый керекли национальный истинный формат. Демак, хакикий бодибилдингчи ко'proq oziq-ovqat uchun qayg'ursa kerak. Va eng ko'p xarajat ham oziq-ovqat uchun sarflansa kerak, to'g'rimi? Demak, suhbatimiz yakunlanmoqda. Streamimizni chunki bizni oldinga insonlar kutmoqda, Misha. Misha, mana shuncha payt, demak, Osiyo, Markaziy Osiyo hududida chempion bo'ldingiz. Osiyo hududida eng zo'ri deb tan oldingiz. Hatto jahonda ham o'z titulingizni demak, o'z titulingizga yetdingiz va uni saqlab qola oldingiz. Shu ma'noda aytmoqchimanki, dunyo ko'rgan mushaklarni hozir demak, bizni tomosha qilib turganlarga ko'rsatsangiz, a'lo, durust degan odam bo'lar edi. Hech bo'lmaganda deydi. Ma'nosida. Rahmat sizga. Va bizni tomosha qilib turganlarga yuragingizdagi aytmoqchi bo'lgan gaplaringiz. Ko'rgan odamlarga kattakon rahmat, kommentariyalarga ham kattakon rahmat, tilaklariga ham kattakon rahmat, juda xursand bo'ldim. Shuncha odam ko'rganiga, shuncha tilaklar aytganiga bizlarga xudo xohlasa, shu bayramimizni bundan ham yuqori darajaga ko'tarishga harakat qilamiz. Hammaga kattakon rahmat. Rahmat sizga. Bu kandidatning stremi edi va mehmonimiz aslan Mixail mana shu ko'rib turganinglar bodibilding bo'yicha jahon chempioni bo'ldi. Eng muhimi Mixail ona tilimizda ko'rib turibsizda qanaqa gaplashini va mana shunday gaplashadigan sportchilarimiz yoki vatandoshlarimiz ko'payishi chindan tilab qolamiz. Biz yana uchrashamiz, Misha. Biz albatta uchrashamiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada ko'rishamiz. Bu Kaminaning streamlari. Ayni paytda Instagram va mehmonimizni tanishtirib o'taman. Mehmonimiz bodybuilding bo'yicha Markaziy Osiyo chempioni, Osiyo chempioni va jahon chempioni Mixail Valentin. Assalomu alaykum. Charchayapsizmi? Rahmat. Bugun ajoyib shov-shuvli stream bo'ladi, shubha yo'q, chunki Mixail, sof ona tilimizda biz bilan suhbatlashadi. Assalomu alaykum demoqdan Murodjon. Assalomu alaykum charchamayapsizlarmi demoqdingiz Chorqodan. Zuhriddin assalomu alaykum demoqda. Azizlar, biz hozir mehmonimiz bilan fikr almashamiz. Demak, fitness bodybuilding borasida o'z fikrlarimizni almashamiz. Sizlar tomosha qilasizlar, undan keyin bemalol savollaringizni berishingizlar mumkin bo'ladi. Bugacha yaxshilab Misha haqida xulosa qilishlarga imkon yaratiladi. Shunday qilib boshlaydi. Misha, shunday bir go'zal fikr borki, boshqa maqsad sari qadam qo'yishda yoki yangi maqsadni orzu qilishda qarimaymiz. Shu bois kechikdim demang. Bu borada fikringiz qanday? Hech qachon kech emas. Odamni ishonch, xohish degan narsa bo'lishi kerak.
odam nimagadirga erishaman desa, bu narsa erisha oladi. Bizani yoshimiz u faqatgina son cifralar esa bo'ladi. Misha, keling endi mana shu sohaga bog'liq, bodibilding bilan bog'liq, salomatlik bilan bog'liq fikrlar almashsak, bir-birimizga yangi fikrlar menimcha tomoshabinlar uchun ham qiziq bo'ladi, o'zim uchun ham qiziq bo'ladi. Magniy yetishmovchiligi demak, shokolad, ya'ni shokolad yeyish istagini uyg'otar ekan. Organizmning magniyga bo'lgan talabini demak, yashil sabzavotlar va butun yong'oqlar orqali qondirish. Sizda qanday fikr? To'g'ri, bu fakt, chunki sog'lom bo'lish uchun birinchi o'chirda sog'lom ovqatlanish kerak, sog'lom pitanga bo'lish kerak. Mana bu fast foodlar, shokolad, Coca-Cola va juda negativ последствия olib keladi. Jigar kasalliklarini, keyin oshqozoni rakini, yurak kasalliklarini hammasi mana shunda to'g'ri pitanadan chiqib keladi. Siz o'zingiz qaysi sabzavotlarni yaxshi ko'rasiz? Помидор, бодрый, машу, зелень, чеснок, пиоз. Практически, хама сабзавод на джильяш порно, чунки гош бля, я не зовут чекшарния, марсаву сабзавод на психике. Чунами. Кейнги факт, дамайк, спорт машуратлар бля шуорна майдиген соллар, копра гюрок контомр кесалин гарна вафалитар. Бу сидячий образ жизни бью, коп. Harakat kam bo'lgan odamlarda mana shu qonni zastoy bo'ladi, turib qoladi, sirkulyatsiyasi qon aylanishi sekinlashib qoladi, o'shanda sasudlari kichkinarib qoladi, o'shanda yurakka kislorod yetishmasligidan kasalliklar chiqadi. Mushaklar kuchi paylar va suyaklar kuchiga nisbatan tezroq o'sadi. Paylarni uzish xavfli. Xavfli. Lekin hamma odam ehtiyot bo'lishi kerak o'zini. Mana shu siz tanlagan yo'nalish, ya'niki bodibilding. Qanday xavfli asoratlar bor? Bizada treniravkalarimiz juda og'ir-og'ir veslarda shug'ullanamiz. Bu yerda ham eng главный to'g'ri texnika kerak. Agar to'g'ri texnika bo'lmasa, juda katta travmalarga tushib qolsa bo'ladi. Tizzani travmalariga, bel travmalariga, sustav travmalariga, как и в любом спорте травма hamma bo'lib qolishi mumkin. Samo g'ani ehtiyot bo'lish kerak. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz bu kameralar streamlar va Insta Live mehmonimiz Mixail. Demak, Misha o'zbek tilida to'liq gaplasha oladi va ona tilimizni sevadi. Bodibilding bo'yicha jahon chempion. Yana bir marta salom. Misha, hayotdagi eng katta orzuingiz? Eng katta orzuim hamma oilamni bitta joyga to'plab, bitta katta uy olib, bitta joyimizda yashashimizni xohlayman. Bu mening eng katta orzuim. Va shu yetish yo'lida harakat qilasiz inshaalloh va yeting o'sha orzularingizga. Biz demak, o'sha bodibilding va salomatlik bilan bog'liq faktlarni keltirib o'tishda davom etamiz. Men bir fakt aytaman, siz bir fakt aytasiz, shu bilan fikrlar almashamiz. Menimcha bu juda ko'pchilikka qiziqarli. Klyuk va sharbat foydali, u infeksiyalar chaqiruvchi bakteriyalarni o'ldiradi. Sizda yana qanaqa bir yangi ma'lumotlar bor yoki shuncha boshqa ma'lumot? Sharbatmi? Siz qaysi sharbatlarni tavsiya etasiz? Men o'zimizni o'g'ri sharbatlarni yaxshi ko'raman, kompot yaxshi ko'raman. Lekin hamma sharbatlarni o'zini juda ko'p pluslari bor, juda ko'p vitaminlari bor,
odamga sog'lom bo'lish uchun именно mana shu yetishmaslik, vitamin yetishmasligidan kasal bo'ladi. Agar mana shu kasallarni kelib olib keladigan narsa bu shakar. Agar odam shakar iste'mol qilmasa, agar shirinlik ko'p yemasa, o'shanda kasallanib kamroq bo'ladi. Demasiz, umuman shakarli yemaymiz. Yo, endi yeyman. Kam. Harakat endi yeyishga kam harakat qilaman. Nimalaringiz? Misol uchun men kofe ichsam, shakarsiz ichaman. Choy ichsam, shakarsiz ichaman. Bu shakardan qo'rqasiz. Shakar vujudda. Shakarofobiya. U yoshligidan bilmaydi-da. Уже сегин ёш отган сары, сегин-сегин өзінің пастестесілері чықып келі. Лола Варайханге өзбекшені өрнетіп көлсі бұлдарды әндір өкін керанды. Яна біздің мағлыматтар бұл. Бір тарелке макарон минераллар ба витаминларының күрлік дозасын керанды. Макаронды жүді көп углеводыра. Углевод. Агер бұны көп істім олықса, бұям одамы семір тұрады. Çünki əmin işləşdi, işləşdi, sekinləşdirədi. Oşəndə odam energiyası iç qətli çıxməyəndən ki, sekin yoxu yıxışdı, boş gedi. Oşəndə üçün ən çox qədə yəndən ki, işlədini yox, makaronu kopi yəndən ki, qana qədər fiziki odam şoğlan şərt, semur qətməsli gibi üçün. Semur qətməsli gibi üçün. Kino ekranlar uchun bodibilding qiyofalariga, kino ekranlar bugun-bugunda bodibilding qiyofalariga talab oshmoqda. Katta kino ekranlarning bodibilding qiyofalariga talab oshmoqda. Buni Gollivud ancha oldin aytadi. Mana Schwarzenegger, Vin Diesel, Van Damme Mamma boshqalar, misol keltirishimiz mumkin. Bollywood so'nggi paytda juda jiddiy e'tibor qaratmoqda. Salmon Xon, Amir Xon, Varun Dhawan, Jon Abraham aktyorlar o'zini o'sha bodibilding gandasi bilan tomoshabinlarni e'tiborini ko'proq qaratmoqda. Siz qaysi o'zbek aktyorlarni sport zallarida muntazam ko'rasiz? Ha, buni bilamiz. U aktyor. Men buni bilaman. Kinoga chiqadi. Endi sekin qadam qo'yib ketyaptilar-da. Lekin yaxshi o'xshayaptilar. Oxirgi mana bu Baron degan kinolarda chiqib, kashkina rolini berishgan. Chiqishgan juda xursand bo'lganmiz. Ko'rganimda xotinim olib borganman, ekranimiz borganmiz. Nimayona kinoga keldik. Baron filmiga borganmiz, ko'rganmiz. Tadbirlarimiz ham uchun bo'lgan. Do'stingiz akangiz. Okan bo'ladi. Jalil Mavlonov. Uni ham ko'p ko'raman, o'zim zalimizda turmoq qiladi. Yana ko'p bor turmoq qiladigan turmamiz ko'p. Sizda bir niyatingiz bo'lmagan o'zbek kino suratga tushishga? Hech bu tomonda o'ylab ko'rmagan. Nimaga? Bilmasam. Nima aktyorlik qobiliyatingiz yo'q deb o'ylaysiz? Hech shu narsaga o'ylab ko'rmaganman. Menga ham ko'p yetişken. Belki yakışırak taklif düşün kötü etken biz. İşin bana kırtkeni böyle ki yani şu olsa belki nadir hareket koruşma mümkün. Ligen şuna kadar ise bor ki bana eğer nadir ya maksat koysam, nadir ya erişenim desem kanaka kıyım bozsayam, oson bozsayam şu maksatım ya erişmek benim için ben tinçil olmuyor. Ay biz adına maksatım ya erişenim. Məsələn, bu barada misal getirin, qaysi məqsədlərinizə fikir olsun? Misal üçün, kişinin yerliyimdən mən adamdakı bu mümə deyəm, o birinci, şunaqı bu mümə gəlmə. Çipiyan atıq, Cəxon Çipiyanı təyirli qorot gəlmədə, Cəxon Çipiyanı qoramə deyəm mən, yeriş gəlmə. Mən özüm o yox, özüm oturuq zaman deyəm, məqsəd qoqqı gəlmə, qıdı göşkür. O'zim oyoq turg'izganman. Yaxshi xotin olaman degan orzu qilganman, maqsad qilganman, xudoga shukr, yaxshi uchrashgan menga. Menda xudo xolisa 3-ta bola bo'ladi degan maqsad qilib qo'yganman. Sekin-sekin shu harakatdaman. Atxanbek so'ramoqda qorin presga ishlab, birdaniga to'xtatsa zarari bormi?
Bitta to'xtab qo'ysa ishlamay qoladi. Assalomu alaykum, savolim muhim, iltimos albatta javob bering. Yoshim 23 dan. Juda ham quvvatsizman, Rossiyada ishlayman. Uy sharoitida nima qilsa bo'ladi deb madrasaga sardor so'ramoqda. Uyda u endi odam bir marta turmoq qiladi, ikki marta turmoq qiladi, уже кез баribir zerikadi, erinadi, qilmaydi. Uyda turmoq qilmaydi. Agar turmoq qilmoqchi bo'lsa, u yoki sport zaliga borish shart, yaxshi trener olish shart, bo'sh tursa kimdir davolaydi. Balki imkoni yo'q. Imkon bo'lmasa, ertalab turib, toza havoda yugurib, probежка, отжимания, турнир, кросс hozir juda ko'p plashetkalar qo'yishgan. Tekin plashetkalar qo'yishgan. Odam mo'zda bo'lsa bo'ldi. Samolani qo'rqishi bo'lsa bo'ldi. Islomxon Haydar so'ramoqda, siz mana shu natijaga erishish uchun sizni ko'rib turgan muxlislarning savoli, sizcha natijaga erishish uchun nimalar iste'mol qilish kerak? Endi bu yerda nimadir iste'mol qilish emas, bu yerda mehnat qilishda desa bo'ladi. Juda ko'p iroda, mehnat, iroda bo'lish kerak, juda mehnat ko'p qilish kerak i ko'p narsadan voz kechish kerak, masalan, yeyishdan, aroq ichishdan, pivo ichishdan, bola bilan kechki klubga borish kerak, masalan, o'ziga определенный rejim qo'yib olish kerak i shu rejim bilan i sekin-sekin ketaverish kerak. Baribir bir oyda, ikki oyda, uch oyda unaqa darajaga hech kim yetolmaydi. Bunga просто vaqt kerak, sabr kerak. Siz mana shu darajaga necha yilda yetdingiz? 8 yilda erishdim. 8 yilda erishdim. Demak, muntazam shug'ullangan yillar o'sha. Har kuni zamonaman. Bitta ham turib qoldirmaganman. A Misha, nima deb o'ylaysiz? Yana 8 yildan keyin qanaqa natijaga erishishingiz mumkin? Endi faqat mana shu ko'rinishni saqlab qolishga harakat qilasizmi yoki yana bir boshqa o'zgarishlarni kutyapsiz? Yo'q, men shu saqlab qolishga harakat qilaman, yana ozgina balkim masa o'stirishim mumkin i qolganiga уже faqat проработка качества qilishim. Tushunarli. Barakalla, Abu Dhabidan salom demoqda sizga, baxti yo'q. Misha aka qanaqa gormon tavsiya etasiz demoqda? Гормоны жинда көп, һәр хил гормоннар бар, бу инде башка мәсьәлә. Риодагы егетләребез күрсәткән нәтиҗәләрдән кандай эмоцияларны хис кылдыгыз? Спортчы сыйфатында да, мин спортсменнарыбыз жинда яхшы нәтиҗә күрсәтте. Сер булмаса, кайсы боксчыны мөхлисегә әйләндегез? Торсны ясам бокс күргәнем юк. Олимпиадага тунагы үзе торсны ясам, бузаны Узбек каналыбыз күрсәтмәгәнлеге Олимпиада, Олимпиаданы отыз орыямын. Енді алда бұдырмейма, ұны кен көргенмі, бұны кен көргенмі, қолы сұрап көсейіз, кімі спарринге оқан, кім қанақ күні өрген, қана нақалатқа етізгені сұрап көсейіз, жоу беру мәне өшен жоу алдан бейі тұрғын әткенім. Бұл яқшы алда алда басты. Немай кеш қачан дәнді сәйірдіңіз алмады, алдаман кәнді шықпайды кәчі. Енді қарекат қынаным, yo'l qo'ymayman. Agar mani odam bir marta aldab qo'ysa, уже ishonchni yo'qotadi. O'shaning uchun manga ishongan odamni hech qachon aldamayman. Demak, ishtoningiz ishlab turibdi. Mana davom eting. Ishlatishdan. Protein mevasimi bu deb so'ramoqda. Muhiddin Sharapov. Bu mehnat demayapmiz. Assalomu alaykum, sizga savol bor. Protein odam organizmiga, ya'ni erkakning muhim a'zosiga ta'sir qiladigan gap bor. Ya'ni jinsiy a'zosini nazar tutmoqda. Hamma proteinlar zararmi deb Halil Ibrohim so'radi. Bo'lmagan gap. Bo'lmagan gap. Hech qanaqa zararli. Nima bo'lganda aytardingiz? Конечно. Muomalasiga gap yo'q, kutmagandim. Ba'zi bir intervyuga kelganlar mensimay o'tiradi deb o'qdi. Bova Rahmatov. O'zbekcha gapirmoqdalar deb kimningdir og'iz ochib qolgan virtual nimasi smayliga yo'llandi. Nazif 2012. Akajin gapiyo niyatingizga yeting demoqda Shuhrat. Salom demoqda sizga Dashod. Yoshingiz nechada demoqda Michael Gerardos. 23 yoshda. Yashang chempion demoqda Timurbek sizga. Salom Misha brat. Sizni muxlisingizmiz, gap yo'q, kuz sevmasa. Turishlaringiz ajoyib aka demoqda Sherzod Qahhorov. Salom yo'llamoqda juda ko'p kelib. Vohir, Doston, Nurullah. Udachiman demoqda Dilnoza. Dahshat demoqda Fazliddin. Hammaga xayrli kech. Mana shu chempionlarni ko'payishini tilayman, albatta O'zbekistonimizda, Qahramonjon.
Salom aka, sportchilar doim hurmat qilaman va 12 yoshimdan men ham sport bilan shug'ullanaman. Olmadim Qo'shoqrov. Demak, simptom haqida ma'lumot beraman. Nima deb bilmayman. Tonna-tonna ovqat yeyish kerak demak, Dr. Sherzod. 2 metr masalan berish kerak. Biz ham sizga o'xshab yuraylik demak, Dr. Shuhrat. Demak, bu kishining millati o'zbekmi? Tasavvur o'zbekcha gapirganlariga qoyil. Yo'q, o'zbek emasman, rusman. O'zbekchani bilsa ham, ayrimlar ruscha gapiradi. Siz malayziyasizmi? Yaponiyaning Tokiosidan sizga salom. Qanchadan buyon shug'ullanmasa kerak, DJI Tights edi, Tights so'radi. Сакыз жоштан бери спорттаман. Именно бодибилдер менен шугулданып уже 8 жыл болду. Профессиональный карьера коткенимге 5 жыл болду. Аристократ 90-90 сорамакта нече марта допинг ургансыз? Допинг. Эн башка мазы. Мага допинг. Йо, мисал үчүн мага азыр кандайдыр допинг нимадыр кылганмын, мунага кылганмын. Энди hammasini o'zi aytib bera olmayman demak foydalangansiz foydalangan endi yashirmayman hozir endi hamma ko'rib turibdi endi odamlardan olishga nima qilaman to'g'ri jahongir qorin yo'qotish uchun qaysi sport turi bilan shug'ullanish kerak deb so'rabmanparhez dieta qilish kerak to'g'ri питание bo'lsa unaqa odam qo'rib qo'yavermaydi MMA o'zbekiston so'ramoqda Mixail yotib necha kilogramm ko'tarasiz Жим лежа 200 грамм кило торма таги без страховки. Хар гапи доходу хопласа деп гапирмоқда, гап юқ деп гапирмоқда биласиз сизга. Бар биром протеин протеинсиз бу даражада бўлиш қийин. Тўғрисини айтинг, нима ичгансиз? Деп Назбек сўрамоқда. Бу йиллар давомида опитда тажриба. Тажриба нимадир именно маму насан дейсе мамнага болот эки маму насан дейсе мадага болот деп ойлойм буну хамма адам организм ар кыл и өзүгө мос түшөдеген добавканы адам өзүгө өзү топуш шарт чүнки эктоморф мезоморф бар бунага адамдардын хамманын строениясы телнин структурасы ар кыл болот бир кылы азгын болот канча жесем семирбейди бир кылы диета уштап турбом семирип кетади ошон үчүн хаммага har xil dabavkada trener, именно персональный тренер, har xil dabavkalarni именно o'sha qanaqadir maqsadi bo'lsa, maqsadga qarab probiotika berishadi. Misha bilamiz, o'smirlik yillaringiz hayotingizning 5 yil mehribonlik uyida o'tgan. O'sha paytda o'ylaganmidingiz shu darajalarga yeta boraman, jahon chempioni bo'laman bodibilding bo'yicha? Yo'q, именно bodibilding bo'yicha bo'laman deb o'ylamaganman. И жохон чемпиону болма деп ойломаганмын. Мага бу спорт 9-нчы сыныфымда фагат келген, хаёлымга келген, хаётымга кирип келген. Ошондо фагат тренировка кылыш башлаганмын. И то өзүм үчүн кылганмын. Даже ошо 9-нчы сыныфтагында ям биринчи курста коллежде окуп аткан пайтымда ям ойломаганмын. Унака болуп кетемин, унака даражага чыгып кетемин, ама именно жохон чемпиону болмун деп умуман ойламаганмын. Оч жүргөн пайтларыңызда эмне хакында ойлогонсуз? Оч жүргөн пайтларым мен магазинде иштердим. Окуучу иштеп жүргөн пайт, иштеп жүргөн пайтларым, окуган пайтларым биринчи парага чыгардым, биринчи парадан кийин экинчи парага кетардым. Кетардым деп залга барардым. Залга барам, саат 12-гече тренировка кылардым. Магазинде гаплашып койгонмун, мен окушум бар деп. Бирден келаман деп 11-гече иштеймин дегенмин деп. Продавец болуп иштейдим. Магазинде сатуучу болардым. Именно биринчи парадан отурардым, экинчи парадан качып кетардым, окуштан качып кетардым, тренировканы кылардым, бир кече түгөтардым, 2 саат тренировка кылардым да. И саат 1-ге етип барардым. Етип барардым да. И ойлогум аны 150 000 сом болгон. 150 000 сом болгон болсо, биринчи ойлогумду алгандан кийин мен ошондой магазинде нимадыр жегенмин, нимадыр кылганмын, 135 000 сом алганмын. Общежитиеде турардым, ошо окуша жатоконасында турардым да. И биринчи ойлогумда мен өзүмгө велик аламан дегенмин, ният кылганмын, велосипед аламан дегенмин да. И велосипедде ишке барып келем, энди жазда ысык,
руководителі жүді ем чыралы қызда еді, ем ұрсетше залын шықып, магазин кетіп орғынынша мағымна қасы кетерліп кетардым, бонусы болып кетардым, кіріп ұялардым, енді белі болсан, борышкен, келішкен, осан болардым дердім де. Yangi obodga tushganman, bozorga borsam, 135 ming so'm hech qanaqa belgi topolmaganman. Eng orzuligi 400 ming so'm bo'lgan. O'shanda mana shu oyligimni olib qo'yib, o'shanda ikkinchi oyda ishlab, keyin bir-biriga qo'shib, o'shanda o'zimga belgi olmasdan birinchi telefon olganman o'shanda. Och yurgan paytlarim, nimaman hozir bu mavzuni ochdim. Mashrumdan bir 50 ming so'mini Rolden olardım, Konkan olardım, Trivadın kofi olardım. Maşrum arsani yiyip, mazaldı zaldın kirardım. Yugurup kirardım, kışta soğuk basayan, burguyu kırardım. O gün sınıf olardım, yine üstünde onları iski yiyin, bulmazsa bir şey yapayın. Kendi magazini kırardım, magazinle o gün sınıf olardım. Kendi yotokonun içi yugurup yerindeki o zaman Rolden tayarlayardım. O kadar olardım, iyi orka gesekliğin zalıyı kaydardım. Maşrumdan bilmeyen boşunda o kızı yemem de. Misha. Bekin Durovkan'ı taşamaya gelmem. Yaşa, Misha. Boyni bolasini dardi boshqa narsa. Chunki to'q qorinning och qorin bilan ishi bo'lmaydi. Och qorin o'zini dardi. Va istisizmi yo'mi, boya suhbatlashganimizda aytib o'tdingiz. Demak, boyvuchcha o'rtoqlaringiz, maktabda o'qigan do'stlaringiz bo'lgan. Hatto ularni ko'zidan qochib, o'zingizni tirikchiligingiz uchun, demak, choychaqa ishlash uchun qora ishlar qilishingizga to'g'ri keladi. Nimalar o'rgatdi mana shu yetishmovchilik, kambag'allik? Nimalarni o'rgatdi Misha? Mani kuchli qilib qo'ydi bu. Именно qiyinchiligimni mani hayot kuchli qilib qo'ydi. Uzr so'rinda yana fikrimni to'ldirmoqchiman. Odatda mana shunday kamchiliklar, yetishmovchiliklar insonni yomon yo'lga boshlaydi. Lekin siz uni yo'ldan ketmadingiz. Hozir juda ko'p Hollywood filmlari ko'z oldimda o'tmoqda. Mana shunday bir og'ir ayanchli bolalik, o'smirlik va undan keyin o'z yo'lini topgan insonlar ko'z oldimda gavdalanadi. Bu aytganim, aytganimdagi men yomon yo'l kirib ketmaganim bu odam bo'ladi-da. Aytganim, odamlik bo'lmayman deganman. Hech qachon ichmayman, alkashlarni umuman pirovga chiqmayman. По-моему, shu menga eng katta Ютубым ашу болган, то что адамга окшамайман, эч качан ичмейман, чакмейман, спортсмен болгонман. И факат машу даже дидом түшкөн болсам, факат спорт, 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 баскетбол, тайквондо, футбол, кечкурун болгон хаммасы отрядка барышса, телевизор, кино, кино көрсө, мен турника болом, турника болом, турника тортунардым, колларым алдан кетип кетер деди, барым учурда учурда тортунардым. Лекин барардым. Хар хил tomondan o'zimga sharoit yaratdim, trenov qilishga obyektlarda chiqardim, ko'p to'p bilan o'ynardim, basketbol o'ynardim, salto otardim, boshqa qilardim. И faqat hamma narsada, любой narsada, qanaqa sportda bo'lsa ham, lider bo'lish xohlardim. Yutqazish uchun juda ham yoqtirmayman, yomon ko'raman, yutqaza olmayman. И даже futbolda ham hamma o'z qancha bola bo'lsa, hammadan zo'r ma'lum bo'lgan. Basketbol bo'lsa, hammadan zo'r ma'lum bo'lgan. Endi maqtashda emas. Любой nimaga ketilgan. Birinchilikka ketilgan. Birinchilikka ketilgan. Va yana o'sha savolga qaytamiz. O'sha qiyinchiliklar nimani o'rgatdi sizga? Yoki nimani o'rgandingiz? Menga yomon yo'lga kirib qolmaslik uchun. Chunki odatda inson nimandir topolmasa, nimagadir yetolmasa, odatda yomon ishga qo'l uradi. Lekin siz bunday qilmadingiz. Nimaga? Chunki men aytaman, bu hammasi sinov, bu xudodan sinov, hammasi o'tkuncha. Ничто не вечно. Hammasi o'tib ketadi, bu kun ham o'tib ketadi deyman-da, yaxshi kun ham keladi. Demak, siz sabr topolasiz. Sabr topolaman. Yashay. Mana, mana bilan inson o'rnak bo'lishi mumkin. Rahmat sizga ko'rdingiz. O'zbek maktabda o'qiganmisiz deb so'rashmoqda. Yo'q, rus sinfda o'qiganman. Lekin ko'pchilikda albatta savol tug'iladi, qanday qilib bunday natijaga erishdingiz? O'zbek tilini qanday qilib mukammal o'rgandingiz degan savol bo'lishi tabiiy. Endi mukammal darajada bilaman deb aytolmayman.
Meni şuna qoyib ketgan bu hayotda bu. Har bir odam tushunyapsiz hozir. Biz siz bilan suhbatlashyapmiz. Biz o'zbek tilida suhbatlashyapmiz. Tushunyapsizmi, Misha? Jo'q. Shunisi qiziqarli. Men chunki mening oldimda Bekzod, Nusrat yoki Sherali yoki bir boshqa odam turmayapti-da, Misha turibdi, Mikhail. Men Mikhail bilan ona tilida suhbatlashyapman. Endi har xil odamlar bilan suhbat qilaman, gaplashaman. Katta bilan ham, yosh katta bilan, kichkina bilan ham, o'z tengdoshlari bilan ham. Keyin hamma endi bu hayot davomida qayerdadir nimadir eshitib qolaman, qanaqadir yangi so'z eshitib qolaman, ma'nosini bilishga harakat qilaman, mashina i mashhur paytgacha tilimizni o'rganib kelganman. Aslan deyor yozmoqda, mana shunaqa Mishaga o'xshagan insonlar bilan suhbat xalq uchun foydali deb o'ylayman. Ta fikringizga qo'shilaman. Endi hamma odam bir xil emasda, o'sha taraflari ham bor. Misha demoqda Zohir Shoh, xonanda Zohir Shoh, sizga omad yor bo'lsin, Alloh martabangizni bundan ham ulug' qilsin dedi Shakira Naz. Turkiyadan gap yo'lamoqda Bekzod. Nima qaysidir gapingizga ofarin demoqda Navro'zbek. Demak, gap yo'q qo'yil. Menimcha hammasi irodaning kuchi demoqda. Ayyo, sizga yashang, Alloh yo'lingizni yorib qilsin. Demoqda Jasur Ro'ziyev, Marg'ilondan assalomu alaykum deyishmoqda. Shamshiyev, nima deb o'ylaysiz, Mixail, boy bo'lganingizda shu martabalarga erishgan bo'larmidingiz? Juda yaxshi savol Shamshiyev. Shu erishgan cho'qqilaringizga erishgan bo'larmidingiz? Men bu savolga qiynalib qolsam kerak edi, chunki boy bo'lganimda tamom erishmagan bo'lgan bo'lardim. Chunki agar usimda issiq kiyim, qishda, yozda oyog'imda kiyim bo'lsa, ota-onam oldimda bo'lsa, hammasi yetarli bo'lsa, g'amim bo'lmasa, men unga harakat qilmagan bo'lardim. Hayotda o'zimni o'rnimni topish uchun men juda harakat qilaman. Chunki bu ham erishgan narsalarim hali bunaqa mani qotti yutug'im deb hisoblamayman. Hali hammasi oldinda xudo xolasa. Misha, juda real fikrlayapsiz-da. Bunday ma'naviyatga yetish uchun nafaqat hayot tajribalari, o'sha sinovlari, qiyinchiliklari, mashaqqatlari yoki hayot sabablari demak as qotadi. Menimcha siz ko'p kitob ham o'qigansiz. Yo'q, kitob ham o'qimayman. Hayot o'zi ko'p narsaga o'rgatib qo'ygan, mana shu qiyinchiliklar, xursandchiliklar, ko'p narsani ko'rganman-da, mana shu qiyinchiliklarni o'zi ko'p narsaga o'rgatib qo'ygan. O'zbek tilida so'z so'zlashingizdan birorta she'r ham bilasiz degan fikr uyg'ondi menda. O'zbek tilida she'r. Ikki qatorli bo'lsa, qovil qoldirardingiz yoki. To'qib tashlasangiz ham mayli. Bizovli kelro cho'p bersam bo'ladimi? Eslaysiz. Eslaymiz. Ayol haqida, ona haqida farqi yo'q. Balki o'sha mehribonlik uylarda yurgan paytingiz ko'nglingizga tuyib qo'ygan ikki qator she'ringiz bordir ona uchun. Ota uchun, oila uchun, vatan uchun. Bilmadim qaysi ma'nosi. Yo'q, she'r hayolimga kelmayapti. Sevgi uchun. Eslab qo'ying. Eslab. Keliguda monolog aytishga harakat qilib ko'ring. Tasavvur qiling, yozlarimizdan onangiz o'tiribdi. Unga nimalar aytgan bo'lasiz? Onangizning bugun tug'ilgan kuni. Tasavvur qilamiz. To'rt qator gap aytasiz. She'r emas, monolog. Ro'parangizda onangiz o'tiribdi. Qiyinchilik bo'ladi. Onajonim derdim. Derdimmas, aytdik mana, tasavvur qiling, onangiz va uni tug'ilgan kuni. Onajonim, sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Yoshingizga yosh qo'shilsin. G'am ko'rmang, bizni baxtingizga sog'omon bo'lib yuring. Bunaqa tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'ring, eng yomon tug'ilgan kuningiz mashhur bo'lgan bo'lsin. Bundan ham zo'r tug'ilgan kunlar bo'lsin. И бізаны шо құрсан құп тұрсейс, біза бақты боламыз деп еткен болады. Рахмат сізді. Бабырмен яқырмен сұлғаныңыз.
Chechniyadan sizga savolim bormoqda Muhammad Fanafiya. Bu mana shu rostgo'yligingiz pand berganmi? Rostgo'yligingiz pand berganmi? Rostgo'yligingizdan aziyat chekkanmisiz? Buni haq gapirasiz birodarlar, rost gapirasiz har doim. To'g'ri aytsam, savolga tushunmayman. Manos hech o'ylamayman. O'zingiz stiliz bilan tushuntiring. Sahardan yaxshi rost gapirasiz, lekin ular sizdan gapiradi. Siz bundan aziyat chekishingiz. Endi shuncha faqat rostgo'yligingiz sizga ham bergan. Bergan. Mani juda yaqin o'rtog'im predavat qilib ketgan mani. Kichkinaligimizda birga katta bo'lganimda, men jidomda bo'lgan bo'lsam, u domashni bo'lgan. Endi bizlar shunaqa deydik, jidomizki domashni derdik-da. Misol uchun bizlar mehribonlik katta bo'lgan bo'lsak, u ota-onasi bo'lgan bola bo'lgan bo'lar edi. Lekin maktabda bitta maktabda o'qiganmiz-da. Juda yaqin o'rtoq bo'lib ketganmiz. Men uyiga borardim, u menikiga kelardi, birga turmoq qilardik. Mashinaga yaqin bo'lib ketganmiz. Juda ham yaqin bo'lib ketganmiz. Jidomni bitirgan paytimda ham, o'qishni bitirgan paytimda ham, o'qishga kirganimda u ham kelgan mana o'qishimga birga kirganimizda, bitta xonada qotib bo'lganimizda, turganimizda, yashaganimizda. Lekin keyin men magazinda ishlaganmanda, men magazinda ishlagan bo'lsam, bir marta u uyga ketganda, uydan kelgandan keyin bizda Valyo degan bola bo'lardi, u ham metromonda qotib bo'lgan. U ich olgan, ETP'ga borib chiqqanda viloyatdan kelgan bola bo'lgan, studentlar bo'lgandi. Kirganda bolaga ser ko'rsatilgan, boshqa qildirgan, mana shunaqa bo'lgan. O'shanda tarbiyachimiz bilib olgandi. И bularni keyin nakazat qilishgan. Urishgan, boshqa qilgan. Keyin o'rtog'imni buvisi kelganda, ko'rgan kelgan, mevarani ko'raman, yaqba deganda, o'shanda tarbiyachiyam aytgan, o'g'lingiz siz bergan pulingizga ichadi, chakadi, o'qishga chiqmaydi, o'tkunim kelmaydi, bola botar degan. Keyin bu so'ylagan toshda man unga yomon vliyat qilaman deb o'ylagandi, mevaram olib ketaman deb olib ketgan. Keyin ozgina vaqt o'tgandan keyin уже o'zimizdan zal yuruvchi bo'lib ketganmi, o'zim qaraydigan bo'lib ketganmi, o'zimizdan o'zim qo'limda. O'shanda kelgan, oldin kelgan, o'rta mashinaga oyim nimadir bo'lib ketgan, narkotik bilan shug'ullangan, o'g'limni katta qilaman, o'qishga kirgizaman, mashina olib beraman degan, mashinada ishlar bilan shug'ullanishni boshlab ketgan ekan. Bir marta o'sha yangi marta o'sha uchinchi marta tushib qolgan ekanda, o'shanda qamalib ketgan, kelgan oldin bu o'rta nima qilishni bilmayman, yordam beradi. Men uni oldinga olganman, mana birga bo'lamiz, xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi, siqilma deb olib qo'yganman. O'shanda o'zimga ishonganimda unga ishonardimda. U o'g'irlik qilgan, pul o'g'irlagan. Pul o'g'irlagan, keyin barda sotiladigan narsalarni o'g'irlagan, unday qilganda men ukamdan ko'rganman. Sen sotib olsan deganman, qani pul deganmanda, men bilmayman degan. O'rtog'imga aytardi, sen ukamdan pul o'g'irmagin, pastga tushib ovqat yeyolmay, undan ko'ra bu pulga produkt qilginda, maytda zalda oshxona bor, maytda ovqat pishirganda, ovqatni yeng deganda, u aytgan, men nima qilaman bu ovqat yeb, undan ko'ra pastga tushib o'sha yeganim yaxshi deganda, ukam aytgan, u bizga uncha pul bermaydi, senga berayotgan pulga, sen ozgina qadriga yetgin, senga narsalar beryapti, joy bergan, turmoq qilyapti, oldida sen yanima kerak bo'lsang deyapti. Nima unaqa o'g'irlik qilsam, o'g'irlik qilmaganman yaqbiya deganda, keyin ukam borib sumkasini ochgan, bitta sumkasini ochsa hamma pullar o'shda, hamma narsa o'shda, o'g'irlik qilgandi. Keyin man chaqirgan o'rta nima bu deganmanda, jim turibdi. Shuni yaxshilik qilsang, sen qilgan yaxshiliklaring shuni rahmatlaring deganmanda, jim turibdi. Keyin man o'g'ri emasman dedim. A bu nima desam, bu mani pullarim dedi, manga bugun bergan dedi. Keyin man aytdim, a buyim bergan bo'lsa nima, manda shuncha pul bo'lsa, puling bor ekan, agar tugab qolsa keyin so'rasang bo'ladi deganlarni. Keyin aytgan hozir, mana shunaqa qilganman, mana shunaqa olganman deb aytganda, keyin kimlaringni olginda ketgin boshqasi bilan ko'rishmaydi deganmanda,
и кетып алган. Оша этмокчы болганым, шу кого жетип бергенм, ишонганман. Жүдө эми ишонганман, жүдө якын алганман, лекин машина кырып кеткен. Жакшы бир билмеген адамдар менен болуп кеткен. Ошон үчүн хозирон ортокто таңдашты. Жүдө кыйналганман. Bu hayotda yo bitta yo ikkita o'rtoq bo'ladi. Aha, yo bitta yo ikkita. Eng yaqin do'stingiz kelishi. Eng yaqin o'rtog'im bittagina ikkita o'rtog'im bor. Bittasi qo'yib ketib o'tgan Doston, ikkinchisi Hamid. Ularni juda ham yaxshi ko'raman. Ular har doim yonimda. Har kuni xoroq bo'lib so'raydi. Yaxshimi yomonmi? To'yingizda kiyojira Hamid bo'lganmi yo Doston bo'lganmi? Ubay do'stlar. Хамидьон бўлган. Яши. Мишани спортсмен деб ҳурмат қилардим, лекин бугунги интервюдан кейин ҳурматим янада ўша тарбиясига қодир қолди. Омад, Аллоҳ ўз баракатсиз. Нима қадони қурбансиз, ҳа? Красавчик, раҳмат, ўзбек тилида гапиряпсиз. Баъзи ўзбеклар бор, ўзбекча гапирмайди. Демоқда пес инстатор бор. Қойил. Лол. Ko'rinishingizda qalb go'zalligingiz ko'rinib turibdi. Sizni birinchi marta ko'rib turibman. Aka kimsiz? Qayerdansiz? Millatingiz qanday? Imojon qiziqmoqda. Millatingiz menimcha rus. Demak, kimsiz? Qayerdansiz? Demak, o'sha bo'yi aytib o'tganimizda Bekobodda katta bo'lganman, Rossiyada tug'ilganman. Lekin hozir men Toshkentda yashayman. Juda yaxshi ko'raman. Bizani davlatimizni bizani odamlarimizni uyim botdan ketishga mani niyatim yo'q, mani bo'lganim ham shu yerda katta bo'ladi. O'zbek tilini ham manda xudo xolasa hammasi bo'ladi. Yashang, go'zal tilaklaringizga yeting. O'sh shahridan salom sizga. Yolg'iz qolganda nimalar haqida o'ylaysiz demoqda Marina? Yaxshi savol Marina. Yolg'iz qolgan paytimdan, yolg'iz qolgan paytimda xudodan so'rab qolaman. Hammasi yaxshi bo'lsin, mani oilam yaxshi bo'lsin, mani yaqinlarim tinch bo'lsin, sog'omon bo'lsin. Shu faqat shu tanlashdi. Juda qiynalaman. Bu hayotda yo bitta yo ikkita o'rtoq bo'ladi. Aha, yo bitta yo ikkita. Eng yaqin do'stingiz kelishi. Eng yaqin o'rtog'im bittagina ikkita o'rtog'im bor. Bittasi qo'yib ketib o'tgan Doston, ikkinchisi Hamid. Ularni juda ham yaxshi ko'raman. Ular har doim yonimda. Har kuni xoroq bo'lib so'raydi. Yaxshimi yomonmi? To'yingizda kiyojira Hamid bo'lganmi yo Doston bo'lganmi? Ubay do'stlar. Hamidjon bo'lgan. Yaxshi. Mishani sportsmen deb hurmat qilardim, lekin bugungi intervyudan keyin hurmatim yanada oshdi. Tarbiyasiga qodir qoldi. Omad, Alloh o'z barakatasiz. Nima qadoni qurbansiz, ha? Красавчик, рахмат, өзбек тілінде гапиряпсіз. Базы өзбеклер бар, өзбекше гапірмейді. Демоқтан пес инстатор бар. Қойыл, лол, көрінішіңізді қалп өзәлігіңіз көрініп тұрыпты. Сізді бірінші марта көріп тұрыпмын. Әке кімсіз, қайырдансыз, мүлләтіңіз қандайды. Имоджон қызықмақты, мүлләтіңіз менімше рус. Демак, кімсіз, қайырдансыз, демак. Ошо бойи айтып өткөнүмүздө Бекободда катта болганмын, Россияда туулганмын. Лекин азыр мен Ташкентте жашайман, жүдө жакшы көрөмүн. Бизни давлатыбызны, бизни адамдарыбызны уйум боттан кетишке ниятим жок, мен болганым ал ошо жерде катта болот. Өзбек тилин ham мен дагы Худо кааласа хаммасы билет. Жашайт, гүзөл тилекleriңизге жетиң. Ош шаарынан салам. Sizga yolg'iz qolganda nimalar haqida o'ylaysiz demoqda Marina. Yaxshi savol Marina. Yolg'iz qolgan paytimdan, yolg'iz qolgan paytimda xudodan so'rab qolaman. Hammasi yaxshi bo'lsin, mani oilam yaxshi bo'lsin, mani yaqinlarim tinch bo'lsin, sog'omon bo'lsin. Shu faqat shuni o'ylayman, xudodan faqat yaxshilikni so'rab qolaman. I boriga ming shukr qilaman. Qo'l oyog'imiz bor, tanamiz bor. Aqlimiz joyida, misol uchun invalid emasmiz, hamma narsa oldida, hammasi o'xshaydi, faqat harakat qilish kerak.